Reklama qilib ber 149 dan. Bo'ldi. O'ylab gapiryapsan, man keldimi, скидка bo'lishi kerak. Har bitta blogerga qilib beryapsan, manga ham qilib berasan. Bo'ldi. Xo'p, Bu ham 49. Nima? 49? Jinnimisan? U 20% ga ham to'g'ri kelmayapti. Sal, iltimos, insof qilgin, insof qil. Narx aytchi, man Xo'p, qara. kelishtiraman. 120 ming qo'yib beraman, qara. Kelinlar shunaqangi tanlab. 59. Yo'q, Shahlojon, iltimos, Xitoy tovari. Yo'q, hamma Коробка blogerga qilib beryapsan, manga ham qilib berasan. Bo'ldi, 59. Shahlo, коробка dokumentli ke, mana kelishilgan narx qilamiz. Xo'p, qara, 79 ming qilib beraman. Чёткий mi? Nima? Iltimos, unaqa qilma. 69, oxirgi narx 69 bo'ldi. O'rtoqlar, qaranglar, shu yerda turgan hamma oyoq kiyimlarimiz 69 mingdan, kelib quyib olinglar. Qaranglar, hammasi коробка документ, фабричный oyoq kiyimlar, ko'rasizlar bo'ladi. Sarpaga ham bemalol olsanglar bo'ladi. Расцветка lar ko'rsatib yuboring. 36 dan 40 gacha bemalol размер lari bor. Kelib bemalol olib ketsalar ham bo'ladi. Uchala filiali ham xonavayron qilib yubordi. Chilonzorni ham qildi, Samarqand Darvozani ham qildi. Mana Andijon o'zini vodiysiga kelib, botni ham 49, 69 hamma rangdan qilib tashladi. Bular hammasi Narxida. hamma filialda bormi? Bor hamma. Bo'ldi, bo'ldi. O'sha 69 ta'sir qilyapti.